Assalomu alaykum. Bu obunalarga bir duoyingizni qilib qo'ying, duo. Auzubillahi minash-shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Allohim, mana shu magazinlaringizga Allohim nazarini solsin, Allohim o'zing rizqini bergin, Allohim hamisha o'zing qo'llab-quvvatlagin. Qudratullo o'g'lim omadlarini bergin, Allohim magazinlarni gullasin, yashnasin, obod qilsin, hamma havas qiladigan magazinlar bo'lsin, Allohim. O'zing rizqingni bizga, uning omadlarini bergin, Allohim. Bolalarini orzu havasini ko'raylik, iloyim. To'ylar qilaylik. Dadasini ham tani joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, Allohim. Bizni baxtimizga o'g'limiz ham ko'rmijasi sog' bo'lsin, bolalari bilan qo'sha qarisin. Rabbina atina fid dunya hasanata va fil oxirati hasanata va qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Assalomu alaykum obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.